yenge ilingiz mübarek bursun. Evida. Senin suyun. Hayırlı akşam dostlar, Zortuma telekanalı Aldama Meni Show'su ve kayfiyatımız alo, bayramona boyisi 2023 yılını tamamlab 2024 yıl sarı odimlab boryapmiz. O'tayotgan har bir kun esa bizni tobora yangi yil sarı yuzlashtiryapti. Aldama Meni Show'sidagi bugungi mehmonimiz, siz tanigan, siz bilgan, ustazoda ijodkor, qarshi oling Diyorbek Bekjonov. Barcha-barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar. Zo'r TV telekanalini aziz tomoshabinlari, aldama meni ko'rsatuvini va yirtqich hayvonlarni sevuvchi aziz tomoshabinlar. G'ibatlarni sevuvchilar. Barchalarni oyna jahon orqali sizlar bilan ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Mana bugun endi aldama menini bugungi sonda biz mehmon ekamiz. Xudo xolisi bugun shart bajarmaymiz. Deb o'ylaysiz? Deb o'ylaymiz. Azizlar, eslatib o'tamiz, dasturimiz bosh homiysi Evita savdo belgisi. Evita, bu sizning suvingiz. Tabiiy minerallarga boy bo'lgan mana shu suvlar chinakam ma'noda barchangizni kayfiyatingizni ko'taradi hamda sizga tetiklik bag'ishida eta oladi. Tayyor bo'lsangiz, birinchi savol. Tayyormiz, aka. Tabii ki familiyangiz osha otangizni familiyasida Bekjonov. Otani familiyasida bo'ladi. Masalan, kimdir dadani dadasida yoki kimdir osha otasini familiyasida bo'lishi mumkin-ku. Ha. Bekjonov familiyasi. Diyorbek Bekjonov uchun qaysi holatlarda o'ng kelgan u, qaysi holatlarda salbiy oqibatlarga ishlagan? Al bu uchun savol boshlandi. Do. Agar savol javob bermasa, uchun ketdi. Shart bajarasiz. Aha. Bir tarafdan foydali tarafi ham bor, minus demayman men uni, mas'uliyatli tarafi bor. O'zingiz bo'ladigan bo'lsangiz, masalan, oiladan hali hech kim san'at yo'lida emas, ustoz odam emassiz, faqat o'zingiz bo'ladigan bo'lsangiz, unda faqat o'zingizni qilgan ishingizga javob berasiz-da, ijodda ham, ko'chada yurish-turishingizda ham, boshqada ham. Uje ustozoda san'atkor bo'lganingizdan keyin, ya'ni oila a'zolaringizdan kimdir yana ustoz san'atkor bo'lganidan keyin ularni ham ijodiy faoliyatini, ya'ni karyerasini o'ylaysiz. Ularni ham masalan siz qilib qo'ygan qanaqadir kichkina bitta xatoingiz ota-onaga ham kelib taqaladi. Shunisi qiyin, mas'uliyatli. Minus demayman men buni, mas'uliyati kuchli juda ham. Foydali taraflari mana masalan aktyorlik mahoratiga kirasiz, to'g'rimi? Darsiga masalan biz san'at instituti o'qiganmiz, Estrada sirkovoy kollejda aktyorlik yo'nalishida o'qiganmiz. Teoriya, ya'ni o'tta dars olgani kirasiz-ku darsga. Men shaxsan yoshligimdan shu narsalarni ko'rib katta bo'lganman. Masalan, nonni yeysiz, bilasiz, bu yoshligingizda ko'rasiz, un qo'shiladi, suv qo'y, xamir bo'ladi, to'g'rimi? Bu narsalarni siz ko'rasiz, lekin teoriyasini bilmaysiz. Masalan, uni ustiga sepiladigan narsa sedana deb yozilishini yoki de non nonni non deb etilishini masalan bilmaysiz. Aktyorlik mahoratiga kirganimizdan keyin o'sha teoriyasini, ya'ni anu fan bo'yicha etilishlarini boshqalarini o'rganasiz. Yoshlikdan plus tarafini aytmoqchiman, yoshlikdan shu narsalarni ko'rib katta bo'lasiz. Ko'rib katta bo'lganingiz uchun tajriba yoningizda o'sha uydilarni anaqa aktyorlik bo'yicha rol o'ynashi, sahnada rol o'ynashi, repetitsiyalari, qanaqa qiyinchiliklar bo'ladi, nima bo'ladi, hammasini ko'rib katta bo'lib o'sasiz. Shunisi plus, ya'ni tajriba kuchliroq bo'ladi. Qolgan o'zi chiqib kelayotgan san'atkorlardan ko'ra ustozoda san'atkorlarda birinchidan endi bu narsa gen deymiz, qonida ham bo'ladi. Ya'ni xudo taraflama yuqtirgan bo'ladi va tajribasi kuchliroq bo'ladi. Ota-onangiz ham aynan Toshkent shahriga kelib istiqomat qilish kuniga qadar o'sha uy-joy, karyera qilguniga qadar qiyinchilik kunlarini boshlab o'tkazgan. Obshchitelada turishga aytib berishar. Aynan ular tomonidan aytib berilgan eng qiyin voqeani esla olasizmi? Har doim o'sha anaqani eslasam, uydilarning yoshligini o'sha aytib berishgan voqealarni eslasam, u payt tug'ilmagan bo'lganman, opam bo'lgan, ya'ni opam bor mana Dildora Bekjonova, ular ham san'atkor sohasida jurnalist. Dublyaj aktrisasi. Yosh kichkina payti, endi obshchitelada bo'lgan u payti oyim dadam gapirib beradi.
oyim kir yuvayotgan bo'lgan. Dadam ishda, repetitsiyada yoki de spektaklda. Yo, oyim kir yuvayotgan bo'lganda, obshchiyalarda bilsangiz balkon bo'ladi-yu. U ham obshchiy bo'ladi, balkon ham obshchiy bo'ladi. I balkonimda reshotkalar bo'ladi-ku. Aha, pandora. Katta reshotkalar bo'ladi. U reshotkadan katta odam sig'maydi, lekin kichkina odam daqil o'tib ketadi-da, kichkina bolachi. A opam emiliydigan yoshda bo'lgan. Endi obshchiyda eshiklar ochiq turadi, hamma kiram obshchiy yuviladi, ovqat ham obshchiy pishiriladi. Oyim kir yuvayotgan payti opam o'sha balkonga chiqib ketib qolganda. De, bo'lgan voqea haqiqatda. I shunda 9-chi etajda turishganmidi, esimda 9 yo 6-chi etajda turishgan. Eng baland anaqasida etajda. I opam emelab pastga qarayotgan bo'lgan. Emelabmi yoki de sal kichkinaroq paytimi oyoq yurib. Pastga qarayotgan bo'lgan. Pastga qarasa kalla og'irlik qiladi-ku, tushib ketishi mumkin-da. Keyin oyim etadi kir yuvayotganimda yuragim o'zidan o'zi onani ko'yni sezganda dupp etib urdi deydilar. Voy, Dildora qatti edi deb qolganlar-da. O'zidan o'zi yuvayotgan payt o'sha qaraganda. Deb bitta xonaga kirsa yo'q. Voy, qatti ekan koridorga chiqqan, u anu balkonga bitta chiqib qarasa oyomda uzili-uzili deb turibdi-da kichkina bolachanim, opammi. I pastga qarab turibdi. Pastda odamlar deydilar. O'tamiz. İkinci savol. Aristokratlar jamoasi demak yildan yilga konsert berib boryapti. Bu anana davom etyapti. Nazarimda 3-4 fevral kuni 2024 yilning aynan mana shu sanalarida navbatdagi konsert dasturingiz taqdim etilyapti. Shunaqa. Xudo xolasi 2024 yili fevralda 3-4 fevralda aristokratlarni yangi konsert dasturi taqdim etiladi tomoshabinlarimizga. Aristokratlar konsertidan haqiqatan da qancha daromad topishingiz ko'pchilik uchun qiziq. To'g'risini aytaman. Ochiqdan ochiq, yashirish yo'q. Hech qanaqa pul topilmaydi. Pul topilsa ham, u pul topilgan pul yebichizga repetitsiya payti, repetitsiya jarayoniga yebichizga ketadi. Yo'l kirasiga ketadi. Ya'ni bordi, keldiga ketadi. O'sha pul ketib qoladi. Oladigan pulingiz. Ya'ni o'z-o'zidan kelib chiqadiki, unaqa pul topilmaydi konsertdan. Qayta mehnat qilinadi, boshqa qilinadi. Nima uchun? Masalan, aytish mumkin, "Ha, qo'y sen-chi, aldiysan-u, aldavassan-u. Pul topmasang ishlaysanmi?" Brendni saqlab qolish, ya'ni aristokratlar degan nomni saqlab qolish birinchidan, ikkinchidan guruhda hammasi ijodkor bolalar. Masalan, ijod qilish uchun yig'ilamiz hammamiz va ijod uchun mayli deymiz, puli ham kerak emas, boshqasi ham kerak emas. Muxlislarimiz, maqsadimiz bitta, biz aristokratlar jamoasini, hammasini maqsadi bitta. Ya'ni bizani ko'rayotgan tomoshabinlarni, xalqimizni, yurtimizni, yurtdoshlarimizni kayfiyatini ko'tarish. Yaxshi kayfiyat berish, yuziga ozgina bo'lsa ham tabassum yugurtirsak, biz o'sha maqsadimiz va o'sha maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Shuning uchun pul unaqa katta pul topilmaydi. Topilgan pul ham o'sha aytib o'tganimda yo'l kira yebicharga ketadi. Unaqa katta pul topilmaydi. Chista, ya'ni muxlislarimiz uchun, brend uchun, ya'ni aristokratlar degan nom yo'qolmasligi uchun, jamoa tarqalib ketmasligi uchun va bo'sh paytimiz ko'p, boshqa bo'lib anu ijodni unutmaslik uchun, ijod qilish uchun birga yig'ilamiz va tomoshabinlarga konsertni taqdim etamiz har doim. Olqishlar qo'yamiz. Endi baribir yaxshi aktyor yoki yaxshi aktrisa o'zini rolini, deylik salbiy rol bo'lsa ham, qoyilmaqom o'ynasa, inson uni roli orqali ham yomon ko'rib qoladi. Qoyilmaqom o'ynasa. Men masalan bolaligimda Shodiya To'xtayeva degan bir aktrisamiz bo'lardi. O'sha salbiy rollarda juda ham ko'p o'ynagan. Men u insonni bir hayotdagi o'sha salbiy bir inson sifatida shunaqa deb o'ylagansiz. O'ylaganman. Sizda ham shunaqalari bo'lgan. Tabiiy hamma insonda bo'ladi. Siz o'sha hayotingiz davomida, deylik o'sha san'at sohasiga professional darajada qadam qo'yguningizga qadar qaysi aktyor aktrisalarni salbiy rollari orqali yomon ko'rib qolgansiz? Xo'p, biz yoshligimda agar esingizda bo'lsa, Chaqpalak degan serial bo'lar. Serial, serial. Aha, serial. Ko'pchilik mazza qilib tomosha qilgan. Ha, serial bo'lar, Chaqpalak degan. Mazza qilib tomosha qilgan ko'pchilik.
o'shanda ustoz san'atkor Yoqub Ahmedov yomon salbiy rol o'ynaganlar-ku. Aha. Ustoz san'atkorimizni ko'zlari ham katta-katta, hayotda ham shunaqamikin bu inson deb turib o'ylab qolganman-da. Kelgan yo'q, uje endi milliy teatrga borganmiz, uydilar bilan hamkasb, muqimiy teatr, milliy teatr. De borganimizda endi shu oddiy hayotda yuradilar, oddiy kostyum shimlarda o'sha teatrda kulganlarini ko'rganman-da o'sha yerda. Ana oddiy samimiy inson bo'lib gaplashgan, boshqa qilishgan uydilarimiz bilan men o'zim ham ko'rishganman. Endi Yoqub aka ustozimiz eslilarmi yo'qmi? Lekin ko'rganimda o'shunda hayotda ha, bu hayotda unaqa inson emas ekan. Shunchalik ana rolni maromiga yetkazib urib qo'yganlar, ijro qilib qo'yganlar. Shuning uchun shunaqa tasavvur qolgan deb turib o'ylaganman. Keyin uje professional san'atga kirib kelgandan keyin, aynan shu san'atkor san'atkorlik yo'nalishini tanlaganimdan keyin uje bilganman keyin u yog'ini. Mana siz o'sha san'at oliygohida o'sha aktyorlik borasida tahsil olgansiz. Nima uchun nima sizni bugungi kunda tomoshabinlar bir yaxshi rol orqali eslab qolishini xohlamaysiz? Xohlaydi, hamma ijodkor. Nima yo'nda? Endi yo'q, unaqa narsa yo'qsiz. Endi hamnaqada aktyor har doim ssenariy kutadi. Kutadi, aha. Yaxshi proyekt kutadi. Duch kelgan narsada chiqib ketmayman. Demak, hali duch kelmadi. Yo'q. Takliflar bo'ladi. Endi tanlab. Yo, o'sha siz xohlagan narsa hali duch kelmadi. Yo, duch kelgan. Mazza qilib ijro etgan rollarimdan bittasi, yaqinda ikkinchi mavsumi ham olindi, maktab seriali bo'lgan. Maktab serialida mazza qilib ishlaganmiz. Hop, Hello Oyjonda mazza qilib ishlaganmiz. Anu ssenariyschi neobichniy-da. Kelgan eng men anu ishlagim keladi, katta proyektlar bo'ladi-ku. Unga anu tiksiz arziydi-da. Chunki masalan 100lab, 200talab odamlar ishlaydi, katta guruhda ishlaydi, action kadrlari bo'ladi. Shunaqa katta proyektlarda ishlagim keladi. Ishlaganga yarasha shunaqa zo'r narsada ishlash kerak. Tashakkur. 4-chi savolga o'tamiz. Nazarimda qiyin savollarga yetib kelyapmiz. Ya, unaq qilmang. Ha. Shart bajartirmang lekin. Masa qilib gaplashish yo'q yo'q. Masa qilib, men intervyu qarang qanday zo'r. Aldama meni. Zo'ran sokinlik bilan zo'r o'tyapti. Tushunarli. Aristokrat. Ha, la kerema. Aristokratlar jamoasi. Bugungi kundagi milliy jamoalar orasida har holda nomiga ega. Nomiga ega. Xo'sh, milliy jamoalar orasida qaysi biridan uslub yoki yo'nalish o'g'irlaydi? O'g'irlamaydi deb ayta olmaysiz, chunki xolisizmi yo'qmi, hamma konsertni, hamma jamoalarning konsert dasturlarini yoki ijodiy yo'nalishlarini kuzatasizlar? Yo'q, hamnaqa narsa. O'g'irlaydi deb turib aytsak noto'g'ri bo'ladi. Hamma jamoani ijodini hurmat qilamiz, kuzatamiz. Hamma jamoada o'zimizni yaqin hammasi. Million bormi, design bormi, bravo bormi, maksimum bormi, hammasini kuzatamiz, hammasini hurmat qilamiz. Endi ijodkor shunaqa-da, ma'rifa aka, mana bunaqa ko'rib o'tirasiz-da, masalan, dehqon haqida sahna ko'rinishi qo'yilyaptimi? Dehqon haqida, mazza qilib ko'rib o'tirasiz-da, shu narsadan qaysidir kichkina bitta joyi sizni ilhomlantirib qo'yadi. Ya'ni yangi g'oya kelib qoladi. Shu mavzuda yokida shunaqa kartinada yokida shunga o'xshash qanaqadir kichkina hazilga nimadir g'oya kelib qoladi-da. Sizlar qaysi jamoani konsertdan ko'proq ilhom olib, ko'proq g'oya paydo qilasizlar? Qaysi biridan ko'proq? Yo, aynan bittasidan olamiz yokida bittasini ko'rib, shunga muxlislik qilib, shundan ilhomlanamiz deya olmayman. Hammaligini ko'ramiz, hammaligini birdek kuzatamiz. Misol uchun, вообще ko'rasiz, hech nima kelmaydi, hech nima вообще fantaziyangizga kelmaydi, вообще ishlamaydi. Bir xilgi paytlarda, masalan, kichkina hazilcha ham sizga bitta g'oya keltirib qo'yadi. So'nggi yillarda chiqqan jamoalardan biri bu o'sha maksimum. Aristokratlar kuchlimi yoki maksimum? Ya, unaqa kuchli. Karvon ko'p risqi bo'ladi. Yo'q, qaysi biri kuchliroq ijodiy tomonda? Unaqa ijodiy taraflama unisi kuchli yo bunisi kuchli deydigan bo'lsam, unda bo'lmaydi. Uni men hal qilmayman, uni muxlislar hal qiladi. Xo'p, sizning nazaringizda zo'r narsa aytaymi? Sizning nazaringizda aprot qoldiring, muxlislar kommentda belgilasin. Sizdan bilmoqchiman.
Ya men ijodkor sifatida kanishni hamma o'zini komandasin deydi yoki de hurmat sifatida uni ham aytish mumkin o'zini komandasi. Siz qaysi birini tanlaysiz? Men hech qachon u zo'r, biz zo'r, anu slabiy, bizga cho'tkiymiz unaqa demayman. Aristokratlar yoki maksimum. Tomoshabin xalq bola. Kim kuchliligin? Tomoshabin. Men ayta olmayman, de uni. Men aytishga birinchidan haqli emasman. İkincidan men ijodkor sifatida o'sha siz aytayotgan o'sha aristokratlar guruh a'zosiman. Mani guruhim zo'r desam, u kibrga berilish yoki bir mensimasligiga kirib qoladi. A ular zo'r deydigan bo'lsam, jamoadoshlarim xafa bo'ladi yoki bizni shunaqami endi shuncha ijod qilib bo'ladi. O'shaning uchun men u zo'r, biz zo'r demayman. Uni tomoshabin. Bir safar u zo'r bo'lishi mumkin, bir safar biz zo'r bo'lishimiz mumkin. Tomoshabinning fikriga tashlanadi bu. Aniqmi? To'liq. Demak, kimni zo'rligi haqida yoki o'sha reyting etmaganligi haqida savol beradigan bo'lsak, javob bera olmaysiz. Yo, hamma teng deyman. Hamma teng deganim ham qanaqa qaysi ma'noda? Men uchun hamma teng. Ya'ni uni zo'r, buni past, bu slabiy demayman. Tushunarli. Demak, so'nggi savol. Nazarimda endi jasorat bo'ladi. Buyuk. Ya, unaqa qilmang lekin. Birinchi o'rinda sanab keting aniqlarni demang lekin. Bugungi kunda bor shunaqasi. Vaynchilar deylik o'sha videoroliklar olib, ijtimoiy tarmoqlarda deylik Instagram platformasi orqali keng targ'ib qilish an'anaga aylanib bo'ldi. Deylik, o'sha bugungi kunda qator vaynchilar bo'ladigan bo'lsa, ya'ni rolik olib, keng ommaga taqdim etadiganlar bo'lsa, sizlarni jamoangiz ham bu uslubda ham faoliyat yuritadi. Xo'sh, aristokratlar jamoasi, ya'ni siz va Jahongir Xo'jayev boshchilik qiladigan jamoani oladigan bo'lsak, ular vayn oladigan guruhlar orasida qanday reytingda va 5 talikni bizga aniqlab berishingiz kerak. Bobirlar o'zimni kurzdoshim. Eng qizig'i uni jamoadagi hammasi o'zimizni kurzdoshimiz. 4 yil birga o'qiganmiz, ular qolganlar ham shu. Misol Ulug'beklar, Mittimiylar, Dilshotlar hammasi o'zimizning qadrdonlarimiz, ukalarimiz. Menda masalanchi anaqa narsa yo'q-da. Aytaman-ku, u zo'r. Biz. Ha, demak ayta olmaysiz. Men birinchi o'rinda shart bajaramiz. Hozir birinchi o'rinda Jahongir Xo'jayev jamoasi desam, boshlaydilar. Siz birinchi o'rinda turib unaqa maqtanmasangiz, to'g'rimi? Xo'p, kim? Bir. Biziki. Jahongir Xo'jayev jamoasi, xo'p. İki. İkincisi. Bobir. Bobir Mansurov jamoasi. Mo'min aka, Ulug' Mittimiylar. Ko'pda, Dilshotlar bor, ularni ham bo'pti, chart bajaramiz. Unaqa anaqa qilib o'tirmayman. Tabaqalab. Hozir birinchi, ikkinchi o'ringa Mo'minning jamoasi tushmadi, to'g'rimi shunda? Men prosta aytdim hozir. Shunchaki aytdim. Anu ikkilanib aytaymi, aytmaymi deb turib aytdim. Tushunarli. Men u aytamanki, u zo'r, bu zo'r demayman. Xullas, karvon ko'p rizqi bo'lay, men uni bu, buni bu demayman. Aytolmaysiz. Ha, faqat chunki xafa bo'lib qolishidan qo'rqasiz. Shunaqami? Yo, xafa bo'lishidan emas. Nimadan? Xafa ham bo'lib qoladi, ko'yniga ham keladi. Shundan qo'rqasiz. Keyin misol hazillashib boshqa qilib, birinchi o'rin desam, deydi, birinchi o'rin duvarda o'zini maqtamoqda boshqa qotdi. O'shaning uchun hamma to'g'ri fikrda qolish uchun, neutral fikrda qolish uchun tinchgina shartni bajara olasiz. Bajara oling. Olqishlab qo'yamiz. Hammasini olib o'tish kerak. Hammasini? Bo'tta bitta ilon emasmi? To'rtta ilon. Ya unaqa kelishmadik lekin biz. Bo'pti, ikkitasini olib o'ting. Anaqa bormi? Yo'q. Mana shunda oling. Yo'q. Qo'lda. Xo'p deng. Yo'q. Qo'limda qila olmayman. Qo'lda. Bering. Baraka topkur. Baraka topamiz. Xolasiz, vohimali musiqa ham qo'yamiz. Kerak emas, vohimali musiqa mana turibdi. Xo'p, kim? Buna qilib ko'tarib tashlasam bo'ladi. Yo'q. Qo'lingizni ko'tarib tashlasangiz bo'ladi. Nima? Xavotir olmang, men tegmayman. Chunki qo'rqib turibsiz, bilaman. Bo'pti, bo'pti, bunday qilamiz. O'zingiz bitta ushab, shunda joyida yana tashlab berasiz. Prosta ko'ramiz. Muammo yo'q. Nima o'zi cho'chuyapsiz? Baribir ilon. Ilonni chaqmaydi, otni tepmaydi, itni tishlamaydi deb bo'lmaydi aslida. Aslida!
Jim turing, iltimos. Ebette neşti lan? Torus neti 2 tane mi? 2 tane. Oy, anu nima bo'lgan? Mana tege. Yo, yo, unaqa men, qo'lda, qo'lda. Mana qo'lda qo'yman. Jasoratli bo'lamiz, jasoratli. Ha. Aka? Yo. Qo'lda qo'yman-ku, baraka topku. Qo'lda. Lekin ilonlar sut emizuvchilar. Mana, mana o'zi chiqyapti. O'zi o'tsa hisobmi? Hozir chiqsa. Dressirovka qilib o'tsam bo'ladi lekin. Qilib yaqqa. Ha. Jahliga tegib qo'ydingiz. Ya, aka, ololmayman-da, men bunaqa narsalar bilan kelishmayman. Qo'rqmasdan bitta ushlang. O'shadan tegmaydi. Voy! Voy! İkincisi. Voy, o'zi chiqdi. Davay, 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 davay. Hop, hop, kir, chiq. Voy! Qarang, dressirovka ham o'tadi. Az, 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 az. Yaxshi, yaxshi, yaxshi! Malladis. Nima qildingiz endi hozir? O'tkizdim. Dressirovka buni hamma san'atkor ham qila olmaydi bu shartingizni. Qo'lini ana qilmasdan dressirovka qilib o'rgatib, yaxshi gapirsang ilon inidan chiqadi dedi. Inidan chiqadi. Ana, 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 ana. Diyorbek Bekjonov olqishlab qo'yamiz. Azizlar, mehmonimiz ajoyib inson, ajoyib ijodkor ukamiz. Diyorbek Bekjonov. Ko'rdingiz, hamma xursand, hamma shod. Hech kim anaqa bo'lmadi, xafa bo'lmadi, hech kimni ko'yniga kelmadi. Shunda ish shartda ham cho'tki bajardi. Hozir hamma xursand, hamma shod deganingizda hamma shod guruhiga o'xshaydi demoqchimiz, shod guruhini. Shod guruhi. Shod guruhi. Shod guruhini nazardan pastda ko'rdingiz-a shunda hozir, to'g'rimi? Yo'q, yo'q. Shod guruhi o'zim akalarim. A nimaga unda hamma xursand, hamma shod dedingiz? Hamma xursand, hamma shod dedim. Hamma shod, hamma bir xil shod. Hamma shod, hamma xursand. Demak, Diyorbek albatta 2024-yilda, ya'ni kelayotgan yilda biz Zo'r TV telekanali orqali yana o'sha ko'p auditoriyani o'ziga jalb qila oladigan shoularda aristokratlar jamoasini kutib qolardik. Xudo xolisa. Chunki har holda Zo'r TV telekanalini muxlislari shakllanishida o'ziga xos hissasi bor jamoani. Albatta, albatta. Zo'r TV telekanalida shakllangan, aktyor ko'rsatuvidan shakllangan aristokratlar jamoasi o'shanda yig'ilib, aristokratlar jamoasi tuzilgan. Xudo xolisa, zo'r g'oyalarimiz bor. Kutinglar, kuzatishda davom etinglar, hali bosamiz. Xayrlashib qo'ysangiz bo'ladi tomoshabinlar bilan. Xo'p, barcha-barchaga, tomoshabinlarimizga faqat va faqat sihat-salomatlik tilayman. Xudo xolisa 2024-yil hammamiz uchun omadli yil bo'lsin. Nimaki niyatligi 23-yilda ozgina bo'lsa ham amalga oshmay qolgan bo'lsa, 24-yilda Xudo xolisa yetkazsin, amalga oshsin, ziyodasi bilan bersin deb niyat qilib qolaman. Ota-onalarimizning umri uzoq bo'lsin, hammamizning ishlarimizga baraka bersin. Aha. Ya sovg'a berasizmi menga? Ha, arzimagan sovg'amiz, dasturimiz bosh homiysi Evita savdo belgisidan takoy sovg'alar olamiz. Kattakon rahmat. Barchaga sihat salomatlik tilaymiz. Zo'r TV telekanalidan uzoqlashmanglar o'rtoqlar. Aldana meni ko'rsatuvga ham, ma'rifaga sizga ham taklif uchun, e'tibor uchun kattakon rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bir haftadan so'ng aziz tomoshabinlar, Zo'r TV telekanali orqali ko'rishamiz. Omon bo'ling. С Новым годом, Эвита, твоя вода.